Assalomu alaykum hammaga. Cobalt mashinani 2019-yil 9-noyabrda chiqarganmiz salondan. O'sha paytlari sovuq havo bo'lgani uchun konditsioner ishlatib ko'rmaganmiz. Yozga chiqib konditsioner ishlatsak, где-то bir yarim soatlab sovutadi. Yarim soatdan keyin biz issiq havo haydash boshlaydi defektda. Mana yurgan kilometri 31 ming yurganmiz. Shu defekti. Keyin yana bitta defekti bor. Yurganda shu yangi olib chiqqan paytimizda srazi bo'lgan. Yamalarga tushsak, chap tarafda dak etgan ovoz chiqadi qanaqadir. Topolmadim nimaligini, ustiga ko'rsatdim ham. Keyin salonga olib bormaganimiz sababi srazi chiqargandan keyin gaz qo'yganmiz. Gaz qo'ygandan keyin avtomatik sroga o'tib ketar ekan. Shu sababli salonga olib borib servisga ko'rsatmaganmiz. Mana shunaqa o'zjam.